Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibatu lil muttakin. Ve salatu ve selamu ala khayri halkihi Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme la sehle illa ma cealtahu sehlen ve in şi'te cealtel hazne sehlen bi kudretike ya erhamer rahimin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Allah subhanahu ve ta'ala'nın özü sözleşken nebisi Musa aleyhisselam başlarından juda ko'p voqealarni o'tkazganliklari avvalda aytib o'tildi. Juda ko'p vaz, nasihat, ibrat oladigan tasarrufatlar, voqealar bo'lib o'tganligi eslandi. U zoti va barakot alayhissalotu vassalomning boshidan kechirgan qissalardan eng mashhurlaridan biri solih banda bilan bo'lgan muomalalari, uchrashuvlari, ilm yo'lidagi harakatlari qissasi hisoblanadi. Bu qissa Kaf surasida kelgan. Kaf surasini fazli haqida Rasul Akram alayhissalotu vassalom bir qancha hadislarni aytganlar. Shuning uchun u surayi sharifani juma kuni o'qib turish tavsiya qilingan. Dajjalni fitnasidan saqlanishga sabab bo'ladigan sura ekanligi aytilgan. Kishilar o'zlari wird vazifa qilib olib, har juma kuni takror-takror o'qib turishga odatlanganlari ham bor. Ba'zi bir jamoatlar masjidlarida bu surani ertalabdan va'z nasihatdan oldin o'qishni joriy qilgan holatlari ham bor. Chunki bu surada inson zotini kundalik hayotida uchrab turadigan ba'zi bir hodisalar tushunishi qiyin bo'lgan voqealar, hikmatini anglab yetmaydigan narsalarni orqasidan hikmati chiqishini bildirib turadigan hikoyalar bor. Ana o'shalarni kimki o'qib, ma'nosini tushunib ibrat oladigan bo'lsa, bu dunyodagi hayotida uchrab turgan ba'zi bir hodisalar, kutilmagan voqealardan ajablanmasdan o'zini to'g'ri yo'lda tutib turishiga sabab bo'lganligidan mana o'sha surani doimiy o'qib, takrorlab juma kunlari oxiriga yetkazib turish tavsiya qilingan. Ana shu suradagi mashhur qissalardan biri Musa alayhissalomning solih banda bilan bo'lgan qissalaridir. Bu qissa 22 oyatdan iborat. Surani boshqa oyatlari, boshqa qissalar, va'zlar, nasihatlar bilan to'lgan. Ana shu qissada Musa alayhissalom bir solih bandani izlab topib, u kishidan ilm o'rganish uchun shogird tushishlari bor. Mazkur bandani nomi Qur'oni Karim oyatlarida zikr qilinmaydi. Solih banda degan so'z bo'lganligi uchun shu solih banda bilan Musa qissasi deyiladi. Lekin sahih hadislarda, jumladan Imom Buxoriy rahmatullohi alayh o'zlarini sahih kitoblarida keltirgan rivoyatda mazkur qissadagi Musa alayhissalomning sohiblari Hazir alayhissalom ekanligini aytiladi. Biz Hizr deb o'rganib qolganmiz. Arabchasida Hazir deyiladi. Ana o'sha zot
Xızır aleyhisselam ekerliği namları bilen hadisi şerifte aytiladi. Kur'an-ı Kerim ayetlerinde kelgen kıssa, hadisi şerifteki kelgen kıssaga bazı bir şerhler, yani ki hadis, Kur'an'a şerh düşündürüş ibaralarını koşken. Misal için onda haligi adamını ismi aytilmegen bolsa, hadiste ismi aytilgen. Kur'an'da ilacı barıca muhtasar kılışka hareket bulan, hadiste ise oşa Kur'an'daki muhtasar kılıngan caylarını şerh kılış, kengeytiriş halatını körümüz. Ana ikkovi hem hadisini hem ayetlerdeki mananı koşup aytadigan bolsak, ana şu toluk bir acayip kısa bolup çıkadı. Hadiste aytilishicha Musa aleyhisselam bir günü öz kavimlerine vaaz irşad kılıp turganları da adamlar o kişinin ilimlerinden mahliya bolup, alimlikleri, sözge ustaliklerinden hayrette kalıp turgan bir payette bir adam, ya Musa, bu dünyada sizden hem, bu dünyada en ilimli kim? Deb soradı. Musa aleyhisselam, ben dediler. Şunda, demek Allah subhanahu ve ta'ala bu kişini, bu gapını düzeltiş için demek kuyudaki buladıkan işlerine buyurdu. Aslında Allah biledi deyişleri gerekirken. Ben de gelirleri, çünkü uzlarına ihtimal oturgan, bir getirgen adamların arasındaki gapını, içileriyizde, bilimdarlarıyız, ben degen bu işleri mümkün. Lekin nima bo'lganda ham Allah biluvchi deyişleri gerekirdi. Şunun için Allah subhanahu ve ta'ala etti ki, yo bu dünyada senden ilimli adam var. Bana bir salih benden var. Onga ben öz huzurumdan ilmin leduni bergen ben. Ana oşa adamga barıp, demek uçraş, sen ondan ilim organ dedi. Bu iş kandayı buluşunu, o adamda kandayı tapışını, Allah Ta'ala etti ki, bir savatke balık saval. Haligi adamını izlep bara uğrasan, yol yürüp mol yürsengen, iki deryanı tüteşken cayıge barganinde, haligi oğlu yatken balık tırılıp suge düşüp gitedi. Ana o şehirde, mani sağlık bandamını topasan. Keyin ondan ilim organasan, dediler. Musa aleyhisselam, Yuşa degan bir yigitni özlariga hizmetkarlarını hamroh qilib aldılar. Savatga balık savolishni, yo'lga ozuqa olib olishni buyurup, yurup aytdilar ki, men ikki daryo oralig'iga borib, o'sha odamni topmagunimcha yuraveraman. Albatta topishim kerak, degan gapni aytib, jo'nab ketdilar. Yurishib borib, ikki daryo qo'shilgan joyga ham yetishdi. Bir xarsang toshga suyanib o'tirib, ozuqa ham tanavvul qilishdi. Bu o'znisi oyatda yo'q, uxlab ham qolishdi, dam olish. Ana undan keyin damni olib, ozuqalanib bo'lganlaridan keyin yana turib yo'lni davom ettirishdi. Safarda bardavom bo'lishdi. Yurib-yurib charchab, ochqab bir yerga yetganlarida Musa aleyhisselam hizmetçi yigitga aytdilar ki, endi tushlik ovqatimizni olib kel. Bu yerda biz juda charchadik, dam olaylik, dedilar. Şunda haligi barıp yigit savatını açıp karasa balık yok. Yugurup gelip, etti ki,
Haligi avvalgi o'tirgan joyimizda baliq suvga tushib ketibdi. Men sizga aytaman deb esimdan chiqib qopti. Shayton meni esimdan chiqardi. Deb uzr ma'zurni aytishni boshlaydi. Musa alayhissalom aytdiki, "Yo sen unaqima, mana shuni izlab yuribmiz biz o'zi. Asl maqsadimiz shu. Baliq suvga tushib ketishi kerak, o'sha yerda biz izlab yurgan odamimizni topamiz. Yur orqaga qaytdik" deb kelgan izlaridan orqaga qaytishdi. Gaplashib qaytib borishsa, o'sha avvalgi damogan qarsang toshlarini oldida bir odam turibdi. Keyin gaplashib, so'rashib bilishdiki, o'zlari izlab yurgan Hizr alayhissalom ana shu odam. Keyin aytdilarki, endi siz Alloh sizga o'rgatgan ilmdan menga ham o'rgatsangiz. Mana shu niyat bilan men keldim sizga. U kishi aytdilarki, meni shartim qattiq. Sen meni shartimga chiday olmaysan, sabr qila olmaysan. Shuning uchun menga shogird tushmay qo'ya qol degan gapni aytdilar. Musa alayhissalom, yo'q, men albatta shu ishga qattiq bel bog'laganman, Allohning amri bo'lgan. Nima shart qo'ysangiz, men sabr qilaman, chidayman, shartingizni ko'taraman, dedilar. Unda bo'lsa shart shuki, sen men bilan yurib, meni qilgan ishimga aralashmaysan. Bu nima uchun bo'ldi, demaysan. Shart shu deydi. Bo'ldi. Shartni qabul qildik. Yurib bo'lmasa deb ozgina yurib turib, bir kema keluvdi. Kemachiga aytdiki, bizni narigi qirg'oqqa o'tkazib qo'ygan. Bo'pti. Kemachilar Hizr alayhissalomni tanishib qoldi. Hurmatlarini qilib, haqqi ham olmaydigan bo'ldi. Bepul shunday bir xayri ehson uchun bizni tilimizda aytganda duoga narigi qirg'oqqa bularni o'tkazib qo'yadigan bo'lishdi, kelishildi. Kemaga chiqdi, kemachi kemasini yurg'izdi, yurib ketishdi. Yo'lni bir yeriga yetganda Hizr alayhissalom bir boltani oldida chopib-chopib kemani teshib qo'ydi. Indamadi. Musa alayhissalom chidab tura olmadi. Bu qanaqa gap o'zi? Bu odam bizni kemasi bilan qirg'oqqa o'tkazib qo'yayotgan bo'lsa, hurmat qilib, haq ham, ajr ham olmagan bo'lsa, tuppa tuzi kemani urib teshib qo'ysangiz, bu qanaqa bo'ldi bu yo'li? Deganida Hizr alayhissalom aytdiki, "Men aytganman o'sanga. Men qilgan ishga aralashmayman. Aralashmaysan deganman. Sabr qilasan deganman. Mana endi sabr qilmading. Ya kechirasiz. Men shoshqaloqlik qilibman. Endi bunaqa bo'lmaydi. Sizdan kechirim so'rayman. Mani haydamang huzuringizdan, ilmingizdan manfaatdor bo'lay. Xullas nima gap bo'lsa bo'ldi-da." Qirg'oqqa o'tishdi. Nariga qirg'oqqa o'tib, yerga tushdi. Safarlarini davom ettirishdi. Yo'lda ketishayotib, bir top bolalar o'ynayotgan ekan. Hizr alayhissalom to'xtadilarda, qarab turib, bir o'g'il balani o'zlarini huzuriga chaqirdi. Kichkina balacha yugurib keluvdi, haligi balani bir urib o'ldirib qo'ydi. O'lib qoldi bola. Musa alayhissalom chiday olmadilar. Bu qanaqa odamsiz? Birovni o'ldirmagan bo'lsa, begunoh yosh balani o'ldirib qo'ydingiz-ku. Bu qanday gap bu? Deganida aytdilarki, "Men senga aytdim-ku. Men qilgan ishga aralashmaysan. Nimaga qilding deb so'ramaysan. Yana gapni buzding, shartni buzding." Dedilar. "Ya kechirasiz. Men o'zim chiday olmasdan noto'g'ri xato qilibman. Endi bundan keyin yana qilsam aybim o'zimda bo'ladi. Endi bunaqa qilmayman, sizga va'da beraman." deb yana uzr ma'zur aytdilar. Yana yurib, bir
aholi yashaydigan qishloqqa kirishib, aytishdilarki, biz musofirmiz, horib, charchab, och qolib, chanqab kelyapmiz, bizni bir mehmon qilinglar deyishuvdi. Haligi qishloqni odamlari baxil ekan, biz sizlarga o'xshagan mehmon bilan ishimiz yo'q, mehmon qiladigan narsamiz ham yo'q dedi-da, umuman ularni mehmon qilishmadi. Qishloqning chetiga chiqib xafa bo'lib, bir yerda dam olishib o'tirishdi. Qorin och, uzoq yurib charchashgan, uni ustiga qishloq aholisini muomalasi asablarini juda buzgan, odamgarchilikka to'g'ri kelmagan ishni qilishib, qarab tursa bir devor qiyshayib yiqiladigan bo'lib turibdi. Hizr alayhissalom aytdi, tur dedilarda Musa alayhissalomga shart turib borib devorni yiqitib qaytadan urib qo'ydi. Endi charchoqni ustiga charchoq bo'lib yana qaytib o'tirishuvdi. Musa alayhissalom chiday olmasdan, siz ham qiziq odam ekansiz. Bu devorni aholisi bizni mehmon qilishdan bosh tortdi. Hech bo'lmasa shu devorlarni urib beramiz, bizga haqqini berasizlar desangiz bo'lar edi u. Deganida endi hadding bitdi endi. Mana shu marta bo'ldi. Endi hadding bitdi. Shartlarni bajara olmading. Endi sen chiday olmaydigan so'ragan savollaringni ta'vilini men senga aytib beraman. Kemaga kelsak, kema bir kambag'al odamning kemasi edi. O'sha kuni podshohlikning buyrug'i chiqqan edi. Buyruqqa binoan hamma butun kemalarni odamlarniki bo'lsa ham podshohlikning ixtiyoriga olinsin deyilgan edi. Shuning uchun Alloh amr etdi, men uni kemasini teshib qo'ydim. Aslida bu narsa zararli bo'lib ko'rinadi-yu, lekin haqiqatda foydali bo'ldi. Podshohning odamlari kelib qarasa, kema teshik olmasdan ketishadi. U egasi teshik kema bilan bo'lsa ham bola chaqasini boqib turadi. Agar men uni teshmay qo'yganimda, butunlay kemasiz qolar edi u, dedilar. Ana bu yerda endi u hadisni ham gap emas, oyatni ham gap emas, o'zimizni xulosamizki, hayotda ba'zi bir narsalar boshimizga tushsa biz xafa olamiz. Misol uchun o'sha kemachi bo'lsa, kemamni teshib qo'ydi bu odam. Zo'rg'a yuruvdim o'zi. Endi nima qiladi? Noshukr ekan, pulini olmayman desam ham deyishi qancha xafa bo'lishi mumkin. Lekin orqasida esa uni faqat uni foydasi. Bola chaqasini foydasi. Bir ish musibat bo'lib, yomonlik bo'lib ko'rinyapti, lekin orqasida uni uchun yaxshilik bor. Hikmat bor. Xayr baraka bor. Ana o'sha Xizr alayhissalom bilgan ilm sirtidan bilib bo'lmaydigan, orqasidagi hikmatni biladigan ilm ekan. Ana Musa alayhissalom ham tushunmadilar buni. Orada nizo chiqdi, bitta shart buzildi. Haligi holat bo'ldi. Demak, bu dunyoda ba'zi bir mol-u mulkimizgami, yana qandaydir rejamizgami futur yetadigan bo'lsa, bizni ko'zimizga zarar bo'lib ko'rinadigan holat paydo bo'lsa, inshaalloh orqasidan bir yaxshiligi bordir degan umidni qilishimiz kerak. Ko'pincha shunaqa bo'ladi. Endi dedilar Xizr alayhissalom bolaga keraylik. U bola ahli solih ota-onani farzandi edi. Ota-onasi yaxshi odamlar edi. Lekin o'zi katta bo'lsa tug'yonga ketib, kufrga ketib, ota-onasiga sharmandachilik olib keladigan, la'nat olib keladigan toliyi buzuq bir bolacha edi. Shuning uchun Alloh menga amr qildi. Men uni o'ldirib qo'ydim. Bu ota-onasiga musibat ko'rinsa ham, lekin kelajakdagi katta falokatlarni, kufrni, tug'yonni oldini oladigan ish bo'ldi.
Ana xulosa mana shu. Bo'lmasa begona bola, kichkina bolacha urib o'ldirib qo'ydi. Hech odamni aqli ko'tara olmaydigan narsa. Lekin Allohning hikmati yuzaki tarafidan bilinmaydigan ilm bildiryaptiki, bu bola unib o'sib voyaga yetsa kofir bo'ladi, tug'yonga ketadi, hammaga yomonlik yetkazadi. Eng muhimi ota-onasiga la'nat olib kelib sharmanda qiladi. Endi ota-onaga shu kichkina bolachani o'limi bilan musibat yetdi. Lekin aslida ular katta musibatdan kichik musibat orqali qutqarilib qolishdi. Tafsirlarda aytadilarki, ana o'sha bolani, demak ota-onasiga keyin Alloh taolo qiz farzand bergan va o'sha qiz farzanddan payg'ambarlar tug'ilgan. Alloh o'rnini to'ldirib qo'yadi. Keyin Xizr alayhissalom aytdilarki, endi devorga kerakdik. Devor o'sha qishloqning chetida bo'lishi bilan birga uning ostida ikkita yetim bolani xazinasi bor edi. Dafinasi bor edi. Otasidan qolgan tillalari ko'milgan edi. Va kana abuhuma solihan. Va otalari solih inson edi, ahli salohiyatlik, taqvodor yaxshi odam edi. Shuning uchun Robbing ularni molini saqlab turishni iroda qildi va menga devorni buzib qayta qurib qo'yishni buyurdi. Bolalar voyaga yetguncha devor yana tillalarni ko'mib turadi, birovni ko'zi tushmaydi, olinmay turadi-da, o'zlari voyaga yetganda kelib olishadi. Bu yerda ham, demak, bir baxil qavmni devorini to'g'rilab qo'yish. Buni ustiga ular bularni ziyofat qilmagan. Ularning xizmatini qilishga hech sazovor odamlar emas. Lekin hikmat boshqa yoqda. Boshqa yoqda. Ana och nahor bo'lsalar ham, charchagan bo'lsalar ham mazkur devorni yiqitib qayta urib qo'yishdi. O'lib ketgan otani salohiyati orqasidan qolgan bolaga foyda beryapti. Shuning uchun ota-onani ahli solih bo'lishi, ibodatli, taqvodor bo'lishi o'lib ketganidan keyin ham farzandlariga, nabiralariga yaxshiliklar kelishiga sabab bo'ladi, deyiladi shu yerda. Ana o'sha odam o'lib ketgan qachondir? Ko'milib ketgan, chirib ketgan. Lekin Alloh o'shini ahli salohligini hurmatidan yetim bolalari hali tilla nima, boshqa nima bo'lmay yurgan bolalarini ko'milib qo'ygan tillasini o'zini mahbub bandalariga, payg'ambariga urib qo'yishni buyuryapti. Ana ota-onalarni taqvodor bo'lishligi, ibodatli bo'lishligi, pokiza bo'lishligi ana shu darajada farzandlarga nima barakot, xayratlarga sabab bo'lar ekan. Ushbu qissadan hissa shuki, har bir oyatda aytiladi va fawqa kulli zi ilmin alim. Har bir ilmli deganni ustidan olimi bor. Bandalarni ilmi Allohning oldida hech narsa emas, Allohning ilmini oldida. Shuning uchun hech kim men ilmliman deyishga haqli emas. Ana Musa alayhissalom ulul azm payg'ambar. Allohning to'rtta kitobidan bittasi tushgan zot. Juda katta, demak, ishlarni qilgan, ilm bilan to'lib toshgan odam ham o'zidan martabasi past, payg'ambar emas, Alloh bilan gaplashmagan, Allohdan unga kitob kelmagan Xizr alayhissalomdan dars olishdi. Dars oldi. Ana o'sha dars uchun qiylanib, hamma yo'lni tashab qo'yib yurib bordilar, charchadilar, xoridilar, nima bo'lsa bo'ldi. Ana o'sha yerdan aytiladiki, afzal kishi o'zidan past darajadagi kishidan ham ilm oladi kerak bo'lgandan keyin. Abu Hanifa rahmatullohi alayhini demak siyratlarida ham shunaqa narsalar keladi. Ba'zi bir vaqtlarda shu juda sodda odamlardan so'rab narsalarni hukmini chiqarishdan oldin hayvonlarning xususiyatlari, boshqalarini so'raganlar bor.
Lan palancıman deyip nima qilmaganlar. İlimde unaqa kibir yok. Biladigan adamdan sorab, o'rganib borish holati bor. Mo'jiza haligi tirik o'lik balig'ni tirilib suvga yurib ketishi. Suvga yurib ketishi ham shunday bo'lganki, suvga o'sha o'lik balig' tushib yurgan, yurib o'tgan yeri o'sha balig'ni shaklida ochilib qolgan suv. O'tali yerdan tunnel qazigandek bo'lib. Suv yurmasdan turadigan bo'lib qolgan. Daryo oqyapti, baliq kirgan, birov kelib, "Mayerdan baliq o'tibdi" degan darajada izi ko'rinib turibdi. Chuqur adaga g'avoy bo'lib, g'avoy bo'lib. Musa alayhisalom ham o'shandan kelib bilib olganlar. Unda qarasalar, haligi tushgan baliqni yurib ketgan o'rni bilinib turibdi. Suv o'tmasdan ochiq bo'lib turibdi. Ana bunaqa mo'jizalarni ham bu qissada ko'rsatilgan. Demak, siz bilan biz bu qissadan juda katta bir o'rnak olishimiz kerak. Hayot turli hodisalar bo'ladi. Hamma vaqt ish yurishavermaydi. Ba'zida ko'ngilsizliklar bo'lib qoladi. Ish yurishmay qoladi. Ish vositalariga hariga qiymat yetishgani kabi zarar yetishi bor. Oila a'zolari, qavmi qarindoshlarining ichidan jonganmi, boshqagami talofat yetishi bor. Yana shunga o'xshagan har xil ko'ngilsiz hodisalar bor. Bularni hammasini musibatida nimaga buni orqa ularkin deb sabrsizlik qilmaslik kerak. Ehtimol bu bizi o'zimizni foydamiz uchundir. Hikmatini biz hozir bilmayapmiz, keyinroq bilinib qolar degan demak xulosada turish kerak doim. Mana shu qissa nihoyatda ibratli qissa. Yaxshi o'rganib odam o'ziga singdirib olishi kerak. Hozir ham ko'pchilik har zamonda bir zamon kelib qolishadi. Mana ishim yurishmay qoldi, odamlar issiq sovuq qilib qo'ygan deyapti, o'g'ondan bundoq deb mana shu qissani aytib, mana shunaqa bo'ladi, ehtiyot bo'lib qaralaring desangiz, xursand bo'lib ketishadi yoki keyin to'g'ri ekan deb xulosalar chiqadi. Bu demak Qur'oni Karimda kelgan eng mashhur qissalardan bittasi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning hadislarida ham Musa alayhissalom bir necha joyda zikr etilgan. Bir hadisda aytiladiki, bir yahudi bilan bir musulmon gaplashib o'tirib, biri u debdi, biri bu debdi, oxiri borib, musulmon Muhammad alayhissalomni dunyoda afzal qilgan Alloh bilan qasamki debdi gapida. Yahudi Musoni afzal qilgan bilan qasam deb, u teskari qasam ichib, har kim o'zini payg'ambarini dunyoda eng afzal odam ekanligini demak da'vosini qilib qasam uchirishib, janjal oxiri borib, ikkovlari surishib, Rasul akram alayhissalotu vasallamni huzurlariga kirishib, bo'lgan voqeani aytganlarida Rasul akram alayhissalotu vasallam, "Meni Musodan yaxshi deb aytmanglar" deganlar. Va uni nimasini ham tushuntirganlar nimaligini. Qiyomatda qoyim nima bo'lganda, men ko'zimni ochsam Musa arshning oyog'ini ushlab turgan bo'ladi. Mendan oldin turganmikin yoki umuman o'lmay qolganlardanmikin deb o'yladim degan gapni aytganlar. Bu degani Rasululloh sallallohu alayhi va sallam payg'ambarlarni ham maxluqotlarni ham afzalidir degan gapga teskari emas. Bu yerda Rasul akram alayhissalotu vasallam o'ta kamtarlik orqali o'zlaridan oldin o'tgan ulul azm nabiy alayhissalotu vasallam Musoni demak hurmatidan shunday deganlar. Ikkinchidan ulamolarimiz aytadiki, bu hadisdagi voqea sodir bo'lganda hali Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni Allohning xayri xalqi ekanliklari to'g'risidagi xabar kelgani yo'q edi. Ikkinchi bir hadisda aytiladiki, o'lim farishtasi Musa alayhissalomni huzurlariga keldi. Ajib robbaka deb, ya'ni Robbingni talabiga javob ber. Desa
Musa aleyhisselam haligi farishtani bir shapaloq urgan ekan ko'zini chiqarib yubordi. Farishta qaytib borib, "Ey Robbim, meni bir o'limni hech xohlamaydigan bandayni oldiga yuboribsan u", debdi. Xo'p, keyin Alloh aytibdiki, uni oldiga qaytib bor. Aytgin, bir sigirni ustiga kaftini qo'ysin. Shu qo'li tekkan joyda nechta jun bo'lsa, shuncha yil umrini uzaytirib berasan. Kelib haligi gap bo'luvdi. Musa alayhisalom aytdilarki, undan keyin nima bo'ladi dedi. O'ladi-da, nima bo'ladi dedi. Ha, unaqa bo'lsa deb keyin taslim bo'ldilar. Bu hadis to'g'risida har xil gaplar bor. Qana qilib o'lim farishtasi kelsa, katta ulul azm payg'ambar uni urib ko'zini chiqarib qo'yadi o'limga rozi bo'lmasdan degan. Ulamolarimiz aytadilarki, yo'q, u farishtani Alloh sinovga yuborgan. Musoni jonini oldib yubormagan. Bu bir. Ikkinchidan, qanday qilib payg'ambar farishtani tanimay qoladi degan da'vo bo'lsa, bu oddiy narsa, odamning shaklida farishta kelsa, Ibrohim alayhisalomni tanimaganlar. O'zi kelib, "Men farishtaman" demasa, odamning shaklida kelsa, kelib yuraveradi. Ibrohim alayhisalom ham o'sha uylariga kelib, mehmon bo'lib o'tirgan yigitlarning shaklidagi farishtalarni tanimasdan oldilariga ovqatni qo'yib, "Olinglar, olinglar" deb yemasa xavfsirab, shunaqa bo'lganlar. Bu hech nimasi yo'q. Demak, bu ana shu sinov uchun bo'lgan va bu voqea keyinchalik mana bu darajada o'zgarishlarga nima sabab bo'lgan deyiladi. Uchinchi hadisda Rasul akram alayhissalotu vassalom aytadilarki, "Men Me'rojga chiqqanimda Musa alayhissalomni qizil qum tepalik yonida namoz o'qiyotganlarini ko'rdi" deydilar. Va boshqa bir hadislarda sifatlarini ham aytib beradilar. Shu tarzda Musa alayhissalom o'z qavmlari bilan, demak, mojarolarni ko'rib 120 yoshlarida vafot etganlar va haligi avvalgi hadisda "Mani Baytul Maqdisni yaqinrog'idan qabrim bo'lsin" deb Allohdan so'rab o'sha yerga ko'milganlar. Musa alayhissalomni qissalari Qur'ondagi eng ko'p zikr qilingan qissa ekanligini avvaldan aytdik. U zot nabiy bo'lib kelgan davrlar yer yuzidagi insoniyat ilohiy ta'limotdan eng uzoq bo'lgan vaqtlardan bir vaqt edi. Hattoki ba'zi bir Allohning bandalari "Men Allohman" degan darajaga yetib borgan edi. Ana Misrni Fir'avni "Men Robbul alaminman" degan edi. U desadir bir ahmoq aytar, lekin o'shunga ishonuvchilar bor edi. Eng yomoni shu edi. O'shanga iymon keltirib, shuni aytganini qilib yurganlar bor edi. Ya'ni insoniyat nihoyatda ilohiy ta'limotdan uzoqlashish oqibatida ayanchli bir holga tushib qolgan edi. Shuning uchun bu zot qattiq qiyinchiliklarni boshidan kechirdilar. Insoniyatni ilohiy ta'limotga burish, Allohning kitobi asosida yashash kerakligini tushuntirish uchun juda katta mehnat sarf qildilar. Odatda har bir nabiy alayhissalotu vassalomning qissasi iymon bilan kufrni orasidagi kurash tarzida o'tib, so'ngiga kelganda iymon g'olib kelib, kufr mag'lub bo'lishi bilan tugaydi. Musa alayhissalotu vassalomning qissalari esa Fir'avn va uni qavmi odamlari misolidagi kufr bilan kurashib, ular yengilib, iymon g'olib kelgandan keyin asosiy voqealar boshlanadi. Fir'avnni qavmi bilan dengiz oqizib ketdi, ular o'ldi, tugadi. Undan keyin o'zlarining qavmi bilan asosiy mojarolar boshlanadi.
Shunday qilib Musa alayhissalomni davrida Bani Isroil Baytul Maqdisga kirmadi. Qolib ketdi. Ana u zot qissalari mana shunday ajoyib bir, demak, holatlar bilan davom etdi. Ana shu e'tibordan, demak, bu qissalardan juda katta bir ibratlar olishimiz kerak bo'ladi. Xayr barakalarni topishimiz imkoni bo'ladi. Avvalam aytuvdik muqaddimada Musa alayhissalomni nomlari boshqa payg'ambarlardan ko'ra eng ko'p marta zikr qilinganligi 132 marta va deyarli ko'pchilik suralarda borligi, ko'p joyni egallaganligi shuki, o'sha qavm Tavrot degan kitob asosida ilohiy ta'limotni to'la tarzda hayotga tatbiq qilishga mukallaf bo'lgan qavm edi, nabiylari shunga uringan edi. Ana ulardan keyin xuddi shu narsani to'liq shakli siz bilan biz mu'min musulmonlarga Qur'on va Muhammad alayhisolatu vasallam orqali taklif qilingan edi. Mana shu o'zimizga kelgan kitob payg'ambarga bo'lgan munosabatda ana ularga o'xshab adashib qolmasligimiz uchun qayta-qayta ularni adashuvlari, yo'lga qo'ygan xatolari, ularni oqibatlari eslatilgan. Alhamdulillah, musulmon ummati, sahobai kiromlar ko'p yerlarda o'sha Bani Isroilni qilganini, yomonliklarini eski olib turib takrorlamadilar. Doim to'g'ri yo'lni tutdilar, Rasulullohning yonida bo'ldilar va Qur'oni Karimni to'liq tarzda hayotga tatbiq qilib ko'rsatish baxtiga muyassar bo'ldilar. Alloh subhanahu va taolo Musa alayhissalomni qissasidan barchamizga yaxshi bir manfaatlar va nasihatlar olishimizga nasib etsin.